Assalomu alaykum, kitobsevar kitobxonlar. Ohangaron shahar axborot kutubxona markazi sizlarga yozuvchi va shoir Mir Saidov Mir Muhsinning hayoti va ijodi haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Mir Muhsin Mir Saidov 1921-yil 3-mayda Toshkentning Kesakqo'rg'on mahallasining Kulol oilasida tug'ildi. U eski shahardagi 1-maktabda ta'lim oladi. Keyinchalik Toshkent pedagogika institutining til va adabiyot fakultetida o'qiydi. Mir Muhsin o'z faoliyatini o'rta maktabda o'zbek tili va adabiyot o'qituvchisidan boshlagan. So'ngra Markaziy gazeta va oynomalar tahririyatida O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasida muharrirlik qilgan. Sharq yulduzi oynomasida 20 yil, Mushti Muhajir jurnalida 10 yil bosh muharrirlik sifatida faoliyat yuritgan. 1943-yilda Mir Muhsinning Sadoqat nomli ilk she'riy to'plami nashr etilgan. Mir Muhsin bolalar uchun undan ortiq kitoblar ham yozgan. 1998-yil El-yurt hurmati ordeni bilan mukofotlangan. Taniqli yozuvchi Mir Muhsin Mir Saidov 2005-yilning 2-fevral kuni 84 yoshida vafot etgan.